Farg'ona viloyatida o'tkazilgan tezkor tadbirlar davomida bir guruh qo'shmachilik qilganlar qo'lga olindi. Achinarlisi ularning orasida 22 yoshli yigitdan tortib nafaqa yoshiga yetgan 60 yoshli otaxon ham bor. Qilayotgan ishi eng qabih ishlardan biri ekanini bilsa-da, oson pul topish ilinjida jirkanch yo'lni tutgan kimsalarning so'nggi pushaymonidan esa foyda yo'q. Rishton tumani sudi tomonidan qo'shmachilik qilish yoki fohishaxona saqlash bilan bog'liq jinoyatlar ko'rib chiqildi. 4 oy davomida 5 ta shu turdagi jinoyat yuzaga keldi. Javobgarlik masalasida 5 ta fuqaroga hukm o'qildi. Na mentalitetimizga, na dini diyonatimizga to'g'ri keladigan jirkanch yo'llar bilan pul topishni maqsad qilib javobgarlikka tortilgan fuqarolarning ayrimlari erkaklar ekanligiga nima deysiz? Masalan, endigina 22 yoshni qarshi olgan fuqaro Zaylabiddinov ham yashash xonadonida Salimov va Shokirovalarning jinsiy munosabatga kirishishlari uchun sharoit yaratib bergan. Evaziga kelishilgan pullarni olayotgan vaqtda daliliy ashyolar bilan ushlangan. Qaro Karimov farzandlari nabiralariga pandu nasihatlar qilib, ularga hayotda to'g'ri yo'lni ko'rsatadigan yoshda. Ammo o'ziga pand berish kerakka o'xshaydi. Salkam 60 ga kiryapti pensioner yaqin kunlarda. Bu endi o'zini xonadonida emas, ishlab turgan joyida, ya'ni qorovul bo'lib ishlaydi. Sihatgohda, topvoldi sihatgohida shu yerdan xona ajratib beryapti. Karimov ham ish joyida qo'shtirnoq ichidagi kelin-kuyovlarning jinsiy munosabatga kirishishlari uchun sharoit yaratib berib, mijozlardan pullarni olayotgan vaqtda tadbir ishtirokchilari tomonidan ushlandi. Rishton tumani sudi tomonidan Jinoyat kodeksining 131 moddasida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etgan Zaylobiddinov, Karimov va boshqa fuqarolarga nisbatan jazo muqarrarligi ta'minlandi.